muhabbat. Hatto oydan shivirlasang eshitaman. Chechak bo'lib qorda unsang eshitaman. Chiroq bo'lib tunda yonsang eshitaman. Xotiramning ichidasan. Eshitaman. Bu dunyoning armonlari ko'p ekan. Ketar bo'lsang, tomonlari ko'p ekan. Chechakidan somonlari ko'p ekan. Xayr dema, xayr dema sevgilim. Yarmi qora, yarmi oqdir dunyoning. Yarmi sahro, yarmi bog'dir dunyoning. Yarmi visol, yarmi dog'dir dunyoning. Xayr dema, xayr dema sevgilim. Sen istasang, gullar ro'yi jahonim. Yana bo'yin taratadir rayhonim. Chamanlarga aylanadi sayhonim. Xayr dema, xayr dema sevgilim. Xayr desang, bu dunyoda netaman. Sen bo'lmasang, bu ro'yoda netaman. Seni izlab, ko'zlab, ko'zlab o'taman. Xayr dema, xayr dema sevgilim. Bu dunyoda orzu qilish soatlari bor. Ayniqsa tunda, yulduzlar ostida, yashilgina sayhonlikda o'tlar ustida, hayratni quchoqlab yotganda. Bu dunyoda azoblanish soatlari bor. Ayniqsa tunda, yulduzlar ostida, yashilgina sayhonlikda, o'tlar ustida, hasratni quchoqlab yotganda. Bu dunyoda sevish, sevilish soatlari bor. Ayniqsa tunda, yulduzlar ostida, yashil kirasayxonlikda, o'tlar ustida, hayotni quchoqlab yotganda, hayotni quchoqlab yotganda, hayotni quchoqlab yotganda.